Diplom muhim emas degan gaplar ko'p. Siz bu gaplarga qanaqa qaraysiz? Bu savol menga berilmasligi kerak. Chunki diplomsiz ham natijaga erishib bo'lishi mumkin ekanligini bir misol olaman. Hozir yoshlarga motivatsiya berish o'rniga hammani o'qishni tashlab Chunki bakalavriatni tugatib, magistraturani tugatib, PhDni himoya qilayotgan paytida, praktikada bo'lib turgan paytida hammasini tashlab ketgan insonman. Chunki menga qo'yayotgan yo'nalishimdagi universitetni bergan shartlari to'g'ri kelmagan. To'g'ri kelmagandan keyin men uni tashlab ketishga qaror qabul qilganman va nolga tushib qolganman. Diplomim yo'q, hech kim meni ishga olmaydi deb o'ylaganman. To'g'ri, boshida olishmadi, restoranlarda ishladim, choyxonalarda ishladim, kafelarda, oxiri yana restoranda ishlab, keyin tarjimonlikka o'tdim. O'shanda ham yonib turgan loyiha bo'lgani uchun. Tashkent City proyektdan mendan kelishganida diploming bormi deb so'rashmadi. Tilimga qarashdi. Tilim yaxshi bo'lgani uchun, tarjima qobiliyatimni ko'rishgani uchun ishga taklif qilishdi. Mendan agar yaqinim bo'ladigan bo'lsa, aytishadigan gapi universitet kerak emas. O'zingni ustingda agar ishlaydigan bo'lsang, intizoming, disiplining va o'zingni ustingda universitetda senga beradigan darajada qattiq ishlaydigan bo'lsang, diplom kerak emas deb aytadigan odamman.